Xo'jaobod tumanida harakatlanib ketayotgan Damas rusumli avtomashinani majburan to'xtatib, undagi 47 ming AQSh dollarini talonchilik yo'li bilan o'g'irlab ketgan shaxslar qo'lga olindi. Dastlabki lahamizda ushbu jinoyatning to'liq tafsilotlari bilan tanishasiz. Aniqlanishicha, Marhamat tumanida yashovchi 1994 yilda tug'ilgan fuqaro bir guruh shaxslar bilan oldindan jinoiy til biriktirib, tekin daromad topish maqsadida fuqarolarning juda ko'p miqdordagi pul mablag'larini talonchilik yo'li orqali qo'lga kiritishni ko'zlagan. Bu boradagi maqsadlarini amalga oshirish uchun 3 nafar sheriklari bilan jinoiy reja tuzishgan. Jinoiy guruh a'zolari Marhamat tumanida yashovchi fuqaroda katta miqdordagi AQSh dollari ko'rinishidagi pullar borligini, u o'ziga tegishli bo'lgan pullarni qo'shni Qirg'iziston Respublikasiga Xo'jaobod tumani hududida joylashgan Do'stlik bojxona chegara posti orqali o'tkazish uchun o'zining Damas rusumli avtomashinasida olib o'tib ketmoqchi ekanligidan xabar topishgan. Shundan so'ng joriy yilning 24 sentyabr kuni soat taxminan 17:30 larda jinoiy sheriklari bilan birgalikda davlat raqami olib qo'yilgan Spark rusumli avtomashinada Xo'jaobod tumani Manak mahalla fuqarolar yig'ini o'ramida harakatlanib ketayotgan jabrlanuvchining boshqaruvidagi Damas rusumli avtomashinaning ortidan kuzatib, transport qatnov yo'lining ikki cheti dalalikdan iborat joyga kelgan vaqtida avtomashinani majburan to'xtatishgan. So'ng jabrlanuvchi va yo'lovchilarning sog'ligi uchun xavfli bo'lmagan yengil tan jarohati yetkazishib, avtomobil salonida saqlanayotgan jabrlanuvchiga tegishli bo'lgan 2 nafar yo'lovchining yonidagi 12 ming AQSh dollari va avtomashinaning ikkala old o'rindiqlarining orasida joylashgan qismidan jami 514 million 580 ming so'mga teng bo'lgan 47 ming AQSh dollari ushbu pullarni ochiqdan-ochiq talon-taroj qilib hodisa joyidan qochib yashirinishgan. Mazkur holat yuzasidan hodisa joyi Xo'jaobod tumani ichki ishlar bo'limi tergov-tezkor guruhi tomonidan ko'zdan kechirilib, tergov bo'linmasi surishtiruvchisi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borishga kirishilgan. Olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari davomida mazkur talonchilikni sodir etgan shaxslarning 2 nafari Andijon viloyati Marhamat tumanidan, 1 nafari Toshkent shahridan hamda yana biri esa Farg'ona viloyatidan ekanligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan noma'lum shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 166-moddasi 3 qismi A va V bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borishga kirishilgan. Xo'jaobod tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan dastlabki tergov harakatlari davomida, shuningdek, tuman ichki ishlar bo'limi tezkor xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari davomida ushbu jinoyatni sodir etgan shaxslarning shaxsiga oydinlik kiritilgan. Ular 1 nafar Toshkent shahrida yashovchi fuqaro, 2 nafari Farg'ona viloyati Beshariq tumanida yashovchi fuqaro, 1 nafari Marhamat tumanida yashovchi fuqaro ekanligi aniqlanib, ularning barchasi Xo'jaobod tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasiga ta'minlangan. Shuningdek, mazkur shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 166-moddasi 4 qismi A bandi bilan ayb e'lon qilinib, ularga nisbatan qamoq qolish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda mazkur jinoyat ishi yuzasidan Xo'jaobod tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Toshkentlik, Farg'onalik, Andijonlik, Marhamatlik do'stlarim bilan birga o'zaro til biriktirishib, Xo'jaobod tumanida bir o'tib ketgan Damas'ni yo'lni qisib to'sib, mashinaning ichida jami 47 ming dollar pullarni olib, voqea joyidan yo'q bo'ldik. Men bu qilgan ishlarimdan pushaymonman. Bu boshqa takrorlanmaydi.